Kamerani boshqaring, hikoyani shakllantiring. Bugun siz Midjourney'ni qanday qilib kuzatishni o'rganasiz. Bu sizning sahnangiz kuzatiladigan burchak va masofani tanlash orqali. Bu bitta tanlov oddiy tasvirni dramatik, samimiy yoki kinematik narsaga aylantirishi mumkin. Keling, kameraning joylashuvi natijalaringizni qanday o'zgartirishini ko'rib chiqaylik. Nima uchun ko'rish muhim? Viewpoint Midjourney'ga tomoshabin sahnada qayerda turganini aytadi. Past burchak ostida suratga olingan obyektlar o'zlarini kuchli his qilishga sabab bo'ladi. Yuqori burchak ularni kichik yoki kinematik his qiladi. Yaqin nuqtai nazar tomoshabinni shu lahzaga tortadi. Uzoqdagi narsa kontekst va makonni yaratadi. Nuqtai nazarni ataylab tanlash orqali siz his-tuyg'ularni, diqqatni jamlashni va hikoya qilishni boshqarasiz. So'rovingizda ko'rinishni sozlash. Siz Midjourney'ni kameraning joylashuvini to'g'ridan-to'g'ri so'rovnomangizda ko'rsatib boshqarishingiz mumkin. Past burchakdan, qush ko'zidan ko'rish, ko'z darajasi, yaqin masofali portret, uzoq masofadan aniq zarba. Bu ishoralar modelga subyektning uning odatiy nuqtai nazariga tayanish o'rniga maqsad bilan shakllantirishga yordam beradi. Nuqtai nazar bilan mashq qilish. Oldingi darsdagi mijozingizni eslaysizmi? Ularning veb-sayti va ijtimoiy tarmoqlari uchun yaratgan rasmlaringizni juda yoqtirishdi. Endi bayram mavsumi yaqinlashib kelayotgan bir paytda ular sizdan mehmonlari uylariga yuborishlari mumkin bo'lgan otkritkalar dizaynini yaratishingizni xohlashadi. Otkritkalar dam olish maskanining rasmi kabi tuyulishi kerak. Iliq, mehmondo'st va qorli tog' cho'qqilari orasida joylashgan uylarning qanchalik shinam ko'rinishini ko'rsatadi. Endi boshqa nuqtai nazarlarni sinab ko'rish orqali otkritkalar dizaynida xilma-xillik yarataylik. Ko'ryapsizmi? To'g'ri promptlar orqali biz o'zimizga kerakli bo'lgan rasmni olishimiz mumkin. Qush parvozi masofadan olingan tasvir bilan yer sathidan yoki ko'z darajasida olingan yaqin masofadan olingan tasvirlar o'rtasida qanday farq sezdingiz? Yaqindan ko'rilgan surat, tafsilotlar va teksturalar ta'kidlangan aspektlar nisbati ranglarni butunlay o'zgartiradi. Tomoshabinning hissiy masofasi o'zgaradi. Qush ko'zidan ko'rinadigan tasvir atrof muhitni ko'proq ko'rsatadi. Qush parvozi nuqtai nazaridan olingan tasvirlar struktura va maketni beradi. Yaqindan olingan tasvirlar esa tafsilotlarni ta'kidlaydi va sahnani yanada shaxsiyroq qiladi. Masofa va qamrovning bu o'zgarishi nuqtai nazarning asosiy mohiyatidir. Nima uchun ko'rish muhim? Yorug'lik yoki rang berishdan oldin shakllarning his-tuyg'ularini ko'ring. Past nuqtai nazar dramatik tuyuladi. Yuqoridan pastga qaratilgan surat kuzatuvchanlik hissini uyg'otadi. Yaqindan suratga olingan surat shaxsiydek tuyuladi. Nuqtai nazarni ataylab o'rnatish orqali siz tomoshabin birinchi navbatda nimani payqashini va bu haqda qanday fikrda ekanligini hal qilasiz. Ko'rish burchaklari chit varag'i. Umumiy burchaklar. Ko'z darajasi tabiiy va realistik. Past burchak kuchli dramatik. Yuqori burchak umumiy ko'rinish, tekst joylashish hissi. Keng ko'lamli tasvir, muhit va hikoya qilish. Yaqindan suratga olish, kuchli his-tuyg'ular va tafsilotlar. Qushlarning ko'zidan ko'rinish, tuzilish, naqshlar, maketlar. Ular qayerda eng yaxshi ishlaydi? Mahsulotlar, ko'z darajasidagi yoki ozgina yuqoridan ko'rinish, portretlar. Realizm uchun ko'z darajasida, zarba uchun past burchak. Arxitektura, masshtab uchun past burchak, kontekst uchun keng. Ijtimoiy kontent, yaqin planlar yoki estetik yuqori burchaklar. Hikoya sahnalari, dunyoni zabt etish uchun keng kadrlar. Murakkab makonlar, fazoviy dizaynni namoyish etish uchun qush ko'zi bilan. Xulosa, endi siz nuqtai nazar masofani, hissiyotlarni va diqqatni qanday boshqarishingizni ko'rdingiz. Birgina o'zgarish qushning ko'zidan yaqin masofaga butun hikoyangizni o'zgartirishi mumkin. Burchakni ongli ravishda tanlaganingizda tomoshabin nimani his qilayotganini va uning e'tibori qayerga qaratilganini boshqarasiz. Bu oddiy sahnani mazmunli kompozitsiyaga aylantiradigan narsa.
keyin nima bo'ladi? Endi siz sahna kompozitsiyasini boshqarishingiz mumkin bo'lgandan so'ng, keyingi qadam ushbu sahna qanday his qilishini shakllantirishdir. Kelgusi darslarda siz Midjourney'ning badiiy qarorlariga jiddiy realizmdan tortib yumshoq illyustratsiyalargacha uslub belgilari va ijodiy parametrlardan foydalanib qanday ta'sir qilishini o'rganasiz. U yerda ko'rishguncha.